Bo'sh idishchi tovushi baland bo'ladi deydi. Bu nima degani? Miyasida hech narsa yo'q, miyasi bo'm-bo'sh bo'lgan odamlar ko'p va chiroyli gapirishadi. Aqlli insonlar esa odatda o'zini fikrini yetkazib bera olmaydi. Hech qanaqasiga yoki bilmaydi qanday yetkazish yoki gapirishni bilmaydi yoki qanaqadir muammo bor. Va bu medianing muammosi nimaga? Chunki haqiqatan ham aqlli, kuchli ekspertlar odatda mashhur bo'lmaydi va uning teskarisi. Mashhur va chiroyli gapirgan insonlar ekspert deb tuyulaveradi odamlarga. Buni oldini olish yo'li bor. Siz eshitayotgan odamingizni qanday gapirishiga, u verini gapiryapti, chiroyli gapiryapti yoki muzika qo'yib olgan, unga e'tibor bermang. Nima deyotganiga e'tibor bering. Shunda balki adashmasdan to'g'ri ma'lumotni olib, to'g'ri odamlarni eshitishni boshlaysiz. Bu haqda ma'lumotni filtrlash haqida, to'g'ri tanlash haqida va boshqa ko'plab qo'shimcha mavzular haqida men o'zim jamiyatimda ko'p gapiraman. Bu Telegram kanal bepul, jamiyatga qo'shilish ham bepul. U yerda men video darslar, audio darslar, yangiliklar hammasini o'sha yerga tashlayman birinchi o'rinda. Pastda izohlarda plus belgisini qoldirsangiz, men sizga jamiyatga havola jo'nataman. Sog' bo'ling, omon bo'ling, men rivojlantiring.